O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 237 modda yolg'on xabar berish. Yolg'on xabar berish, ya'ni jinoyat to'g'risida bila turib yolg'on xabar berish bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 75 baravarigacha miqdorida jarima yoki 2 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. O'sha harakat ayblovning sun'iy dalillarini vujudga keltirgan holda g'arazgo'ylik niyatlarida uyushgan guruh manfaatlarini ko'zlab og'ir yoki o'ta og'ir jinoyat sodir etishda ayblab sodir etilgan bo'lsa 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. O'sha harakat og'ir oqibatlarga sabab bo'lsa 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi.